Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana ish jarayoni ketyapti. Buning размер i 2 metrga 1.30. Reshotkasi ham bor. Мост lari shu yerdan усиленный qilib ishlaganmiz mana. Усиления lari bor. И yap-yangi ступица lar qo'yganmiz mana. Mana bu ichkarilari ham усиленный qilib yasalgan mana. Ko'rishlaringiz mumkin, baquvvat qilib yasab qo'yibmiz mana. Tortqich швеллер. Tortqichlar швеллер. Tortqich швеллер mana. Baquvvat qilib yasaganmiz. Yap-yangi ступица lar qo'yamiz mana. Усиления lari ham bor. Bu yerda. Kimga shunday sifatli прицеп lar, ishonchli прицеп lar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Narxini 8,5 millionga фаркоп kalari ichida qilib beramiz. Kichkina прицеп imiz varianti. Balonlari ham mana. Balonlarni ko'rsatib o'taman. Mana balonlar ham ko'rishingiz mumkin. Нормальный o'rta holatda balonlari ham 15 talik. Kimga shunday прицеп, sifatli прицеп lar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Manzilimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani Aloqali mahallasida. Xorazm viloyati Hazorasp tumani Aloqali mahallasida. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Заказ asosida ham ishlab beramiz. Yana прицеп chi ishlayman degan, сварка ishlayman degan odamlar bo'lsa, bemalol ishga ham olaveramiz. Xohlasalar oylikka, xohlasalar издельный ga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.